Azizlar barchaga boshlangan kun xayrli taassurotlarni ulasin deymiz. Zero bu xatti-harakatlar sizga bog'liq kunni qanday o'tkazish. Mehmonxonamizga skripka va saksofon sozining ustalari, iste'dodli sozanda opa-singillar Fatima va Zuhra Zokirbekovalarni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, Fatima, Zuhra. Studiyamizga xush keldik. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Shu sozdan ajratib olmasa, menimcha o'zlardan ajratib bo'lmayapti. Yo'q, menimcha salgina vazn orqali ham ajratsa bo'ladi oxirgi paytlar, to'g'rimi? Aha. Marhamat, choydan oling. Sozni bir chetga qo'yib turing endi vaqtinchalik. Maza qilib suhbatlashamiz. Undan keyin sizning ijroingizda ajoyib musiqalarni tinglashimiz mumkin. Sozandalar sozlarini qizg'onishadi Rustamdek, shuncha qo'ygilari kelmayapti. Shunaqa odat bor deyishadi, rostmi? Ya'ni zo'r sozanda sozini hech kimga bermaydi degan ta'rif bor. Toqqa chiqsa ham olib chiqishadi deyishadi. Shunaqa. Kimdir so'rasa ham, kimdir deysa darajada jahlim chiqadi. Çünkü o adamlar bilmeydi, nima bu, mana qilsa nima bo'ladi, sinib qoladi. Keyin sinsa, например. U ham muammo. Sizning yuragingiz sinadi unga qo'shilib. Mana biz hozir Fatima va Zuhrani o'sha tashqi qiyofa masalasida yoki bo'lmasa detallar orqali ajratishga urinib ko'ryapmiz-da. Aslida-chi ularning qanday farqlari bor? Agar yillar davomida bo'g'im va suyak kasalliklaridan qiynalayotgan bo'lsangiz, harakatingiz cheklanib qolgan bo'lsa, hastaga tayanib qolgan bo'lsangiz, unda sizga mutlaq kompleks, halol va tabiiy 15 xil dorivor o'simliklardan tashkil topgan, kimyoviy qo'shimchalarsiz, maxsus laboratoriyalarda sinovdan o'tgan tabiiy mahsulotni tavsiya qilamiz. 4-5 yildan beri hastaga suyanib qolgan edim. Oyog'im ikki yonidan og'riq berardi. 10 kun deganda uyqum yaxshi bo'ldi, og'riqlar qoldi. Olinglar, ichinglar yaxshi bo'ladi, siz nima deysiz? İçiş gerek. Shu narsani ixlos qilib ichsa yaxshi bo'ladi. Men bu kasal bilan 14-15 yildan beri kasalman. Og'riq qoldi. Uyku yaxshi bo'ldi. Uyku zo'r. Uyku zo'r. Nutva mahsulotini mana ichishni tavsiya qilaman. Hayot zavqini Nutva kompleks bilan birgalikda to'laqonli his qiling. Nutva o'zini sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun. Mana biz hozir Fatima va Zuhrani o'sha tashqi qiyofa masalasida yoki bo'lmasa detallar orqali ajratishga urinib ko'ryapmiz-da. Aslida-chi ularning qanday farqlari bor? Bizami. Fe'l-atvordami? Xarakterda. Juda ham katta. Kim qanday? Farq bor. Kim sho'x? Quvnoq. Lekin kulib turibdilar Zuhraxon. Og'ir rosa. Ey, to'g'ri aytdim Zuhraxon. To'g'ri, to'g'ri adashmadim. Shifolanyapman. Bu muhitga, jamoatga qarab, sekin mundoq qarab. Ya, sekinroq moslashadilar. Sekinroq juda ham. Siz tashqaridan tayyor holatda kirib kelasiz. Zo'r. Keling endi sizni ilk bora ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lishi mumkin. Ular sizni yaqinroqdan bilib olishlari uchun o'zingiz haqingizdagi batafsil ma'lumotlarni bersangiz. Ya'ni qayerda yashaysiz, qayerda o'qidingiz, qayerda ishlayapsiz, nimalar bilan bandsiz? Keling, bafurje eshitamiz. Kuyov topmoqchimisiz? Bilib qo'ygan yaxshida endi. Aa, gap yo'qda. O'zbekiston Davlat konservatoriyasida ikkalamiz ham o'qidik. Faqat birga kira olmadik. Ha, kim oldinroq? Men oldinroq kirdim. O'sha tashqaridan tayyor kirishi sizga yordam berganda. Men birinchi kirdim, keyin 1 yildan keyin bu Zuhra kirdi. Demak, Zuhra 1 yil moslashgan jarayonga. Shuning uchun birga bitirmadik, atdeyni bitirdik. Bu estrada sozanda fakultetini, men estrada xonanda fakultetini bitirdim. Chunki men 1 yil litseyni, O'zbekiston Davlat konservatoriya litseyini bitirganimda skripkada 1 yil konservatoriyaga topshirdim, o'zimni skripka bo'yicha kira olmadim, 3 ball yetmadi chunki. Keyingi yil keldim yana imtihonga, prosta vokalga topshirdim. Qarasam kirib ketdim, keyin o'shani bitirib qo'ya qoldim. Xonandalikka qiziqish qanday o'zi? Juda ham katta. Lekin kuylamaysiz. Skripka baribir ustun kelyapti-da. Yo, kuylayman. Hozir kuylang, bir eshiting. Oy ham botar, quyosh ham botar.
O'ta yatır umar zuvilla Sen qaydasan, qaydasan erkan Sensiz kalbim qaldı huvilla Oy ham botar, quyosh ham botar O'ta yatır umar zuvilla Sen qaydasan, qaydasan erkan Sensiz kalbim qaldı huvilla Rahmat, rahmat Qoyil qolish kerak, egizaklar bir xil fikrlashadi, bir xil o'ylashadi, bir-birlarini to'ldirishadi. Hatto o'sha bir xil qiyofadagi yigitni ham yaxshi ko'rib qolishadi. Ular ikki xil. Unaqa bo'lmagan. Demak, bu borada didingiz ham ikki xil. Albatta. Kimga qanday yigitlar yoqadi? Farqini bilmoqchimiz shunchaki. Har xil, juda ham. Menga bo'yi uzunroq. Fatima geçin. Tamam ben uzun bir kıyafet. Nega aynan skripka va saksafon? Çünkü bize başıda Özbekistan Devlet Uspenskiy nomidagi maktabga o'qishga kirganimizda ikkalamiz ham skripka sozligida o'qiganmiz. Nimaga zuhri eplolmadim? Yo'q. Shunaqa narsa bo'lgan. Yaxshi chalganman. Bu yaxshi chalgan nabarot. Shunaqa narsa bo'lgan, o'qituvchimiz onamizga aytgan. Har xil yo'nalishga bergan, bo'lmasa qizlar katta bo'lganda sapernitsa bo'lib qoladi deganda, bir-biriga. Ha. O'shandan keyin, lekin bu menda yaxshi chalardi, to'g'ri. Keyin o'shandan keyin Nega siz o'tmadingiz? Saksofon. Bilmadim. Meni o'tqizishmadi. Saksofonga emas, shunda ham zuhri Piyanistga o'tib ketdi. Piyanistka bo'lganman. Piyanistka bo'ldi. Ey, xabarsiz chalib ko'rdingiz. Keyin piyanistka bo'ldi, keyin flitistka bo'ldi. Keyin undan keyin saksofonistka bo'ldi. Ammo skripkada ketdi. Glier nomli maktabiga o'tdik-da, 5-sinfdan, Uspenkadan u yoqqa o'tdik. U yoqda uje menga oyim aytdilar, shu sozni tanlasang dedilar boshida. Endi kichkinaman-u. Velosiped olib beraman dedilar. Saksofon uchun. Menga shunaqa dedi, saksofon. Ayta menga orzu bo'lgan-da bu narsa. Boshida menga yoqmasdi. Ahob deb согласиться qildim. Keyin boshida yoqmasdi. Uyalardim, tashab ketardim maktablarga. Ko'tarish yoqmaganidan uyalardim deb bu instrumentni o'g'il bolachalarda derdim. To'g'ri tanlaganimni tushunib yetdim-da. Chunki hozir bu narsaga bu instrumentga ham bundoq qaraganda talab kuchli. I qizlar ham bu instrumentda chaladi. O'shaning uchun ham hozir o'zim afsuslanmayman bu instrumentni tanlaganimdan. Nega onangiz xayrixoh bo'lganlar? Aynan bemalol sozlarni tanlashingizga, san'at yo'lidan ketishingizga ularda ham xohish bo'lganmi san'atga? Chunki bizning onamiz o'zlari skrifachkada muzikantlar. Nega shuni aytmaysiz? O'shanga biz ham ularni yo'llaridan ketganmiz. Adamiz aranjirovchiklar, kompozitor aranjirovchik, skripachilar. Hitta katta bo'lgan ekansiz. Bugungi kunda ko'ryapmiz, ko'pincha fonogrammada ijro qilishadi. Ana shu paytda jon dilingiz bilan, bor nafasingiz bilan o'zingiz jonli ijro qilgingiz keladi. Ba'zan o'sha fonda bo'lib qoladi sozandalar. Shu payt ichingizdan nimalar o'tadi? Menimcha shuning uchun ham o'sha ijtimoiy tarmoqlarga o'zingiz kuylab joylashtirayotgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Alam bilan. Da, alam bilan, chunki hozirgi kunda ovozi yo'q. Prosta fonogramma tugay turadigan, mayli u ham, chalmaydigan qizlar ham ko'payib ketgan, turishadi. Bir marta chiqdim. Gitaristka keldi. Gitarasini simi yo'q, turibdi yonimda. O'zim uyalib ketyapman, o'tdi kameraga olishyapti-da. Men yonida turibman-da. Bir paytlar Via Saidada, xonanda Saidaning guruhida faoliyat yuritgansiz, to'g'rimi? Bugungi kunda bu guruh bormi? Bor, albatta bor. Mana biz yaqin kunlar yangi yillarda ham Saida bilan birga ijod qildik, birga ishladik albatta xizmatlarda. Har yili shunaqa bo'ladi. Saidada ish chiqsa, sirozu telefon qiladi. Bugun ili men bugun ishlaymiz, tayyorlaninglar, repetitsiyalar qilamiz oldindan, chunki Saida shunaqa anaqa bez repetitsiya chiqmaydi. Men improvizatsiya qilishni unaqa yaxshi bilmasdim. Shu Saidaga kirib, shu un bilan ishlab tajriba bo'ldi. Ancha bu narsani o'rganib, hozir uje bemalol improvizatsiya qila olaman. Hayot har xil vaziyatlardan iborat. Albatta shunday paytdasiz, shunday davrdasiz.
turmushga chiqishingiz kerak. Siz tanlagan, siz yoqtirgan yoringiz to'ydan keyin shunday bir shart qo'ydi. Bo'ldi, sozingni unutasan dedi. Qanday qaror qabul qilasiz? Agar yillar davomida bo'g'im va suyak kasallikdan qiynalayotgan, harakatingiz cheklanib, hassaga tayanib qolgan bo'lsangiz, unda sizga halol va tabiiy 15 xil dorivor o'simliklardan tayyorlangan, kimyoviy qo'shimchalarsiz, maxsus laboratoriya sinovidan o'tgan nutva mahsuloti sizga yordam beradi. 4-5 yildan beri hassaga suyanib qolgan edim. Oyog'imni ikki yonidan og'riq berardi. 10 kun deganda uyqum yaxshi bo'ldi, og'riqlar qoldi. Olinglar, ichinglar yaxshi bo'lasiz deb aytishmadim. İçiş gerek. Şu narsanı ihlas kılıp içse yaxşı bulan. Ben bu kasal bilen 14-15 yıldan beri kasalman. Ağrık oldu. Uyku yaxşı buldu. Uyku zor. Uyku zor. De, nutva mahsulotini bana içişini tavsiye kılaman. Hayat zavkını nutva kompleksi bilen bir gelikte tolaqoli his kılın. O'zingizni sevimli kun tartibingizden vazgeçmeyin. Albatta shunday paytdasiz, shunday davrdasiz, turmushga chiqishingiz kerak. Siz tanlagan, siz yoqtirgan yoringiz to'ydan keyin shunday bir shart qo'ydi. Bo'ldi, sozingni unutasan dedi. Qanday qaror qabul qilasiz? Endi yurak sen mening sozim deyishga majbursan desam nima deysiz? Yo'q, vaqtinchalik unaqa bo'lib turish mumkin, chunki bir oy, ikki oy. Keyin albatta chunki biz davlat ishida ishlaymiz, O'zbekiston davlat filarmoniyasida orkestrda, estrada simfonik orkestrida, men O'zbekiston davlat solistlar orkestrida ishlayman. Baribir davlat ishi bo'lib turadi deb o'ylayman. Yo'q, uyda solistka bo'lasan. Yetar, desa-chi. Unaqa desam. Bilmadim. Qo'shnilarning quloqini qomatga keltiraman deng. Sen mening solistkamsan, yana nima kerak desa-chi? Chunki men bu vaziyatdan bir paytlar bahramand bo'lganman-da. Buni qarangki, taqdir taqozosi bilan bugun omon-omonda uchrashib turamiz. Fatima Zuhra bir paytlar meni qo'shnim bo'lishgan. Ular uyda shu darajada skripka chalishadi. Tushunyapman. Siz ham bir Jennifer Lopesga qo'shni bo'ldingiz. Hammaga qo'shni bo'ldingiz. Qoyil lekin. Birga qandaydir ikkala sozni ham o'sha qo'shgan holatda ikkalangiz birgalikda ijod qilgan bir musiqiy tuhfa bo'lsa yana ham yaxshi bo'lardi. Bo'ladi. Omon-omonda ikki kishidan iborat bo'lgan orkestr. Judayam chiroyli ijro. Ochiq kayfiyatimiz yana ham ko'tarilib ketdi. Uchrashuvdan biz juda ham xursand bo'ldik. Ijodingiz gullab yashnayversin, muvaffaqiyatlar bardavom bo'lsin. Xush kelibsiz. Biz esa muvaffaqiyat sari sahifasini birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat.